Okay, thank you very much, everybody. All these people have been working very, very hard. Qo'shma Shtatlardan salom. Prezident Tramp bugun Oq uyda kundalik brifingda gapirar ekan, Amerika kasalxonalari va tibbiy muassasalari pandemiyaga qarshi kurash uchun yetarlicha jihozlangan, ta'minlangan deya xalqni ishontirishga harakat qildi. Amerika bo'ylab hamma shtatlarda deyarli kasalxonalar hozirgi talablarga javob bermaydi degan ishonch, tanqid, norozilik kuchli. Oq uy mana shularga javob berishga harakat qilmoqda va tanqidlarni inkor etmoqda. Agar birorta kasalxona bemorlarning talabini qondira olmayotgan bo'lsa, demak, o'sha yerda boshqaruv yaxshi ishlamayapti, rahbariyat o'z ishini eplay olmayapti. Chunki federal hukumat nimaki so'ralsa, bajo keltirmoqda. Favqulodda holatlar bo'yicha agentlik Sog'liqni saqlash vazirligi bilan birga bugunga kelib butun Amerika bo'ylab millionlab vositalar tarqatgan. Nimaga kerak bo'lsa, tibbiy niqoblardan, jarrohlik xalatlaridan tortib, ilg'or texnologiyagacha barchasi yetkazib berilmoqda deya ta'kidladi prezident Tramp. Hozirda Nyu-York va Nyu-Jersi shtatlari Amerikada koronavirusga qarshi kurash maydoni bo'lib qolmoqda va e'tibor o'sha yerda. Lekin kelgusi haftalarda shtatma-shtat janub tomon vaziyat murakkablashishi kutilmoqda, xususan Washington va unga qo'shni shtatlarda ham. Shu bois Oq uy hozirga kelib tibbiy ta'minot haqida ko'proq gapira boshlagan va mana hozir Nyu-Yorkdagi tajribadan ma'lumki, joy yetishmagani bois, kasalxonalar bemorlarning barcha talablariga javob bera olmagani bois ham koronavirus topilgan odamlar ko'plab hollarda uyga jo'natilayotgani, bolalar, jumladan homilador ayollar uyda izolyatsiyada saqlanishi talab qilingan holda maxsus ko'rsatmalar, yo'riqnomalar bilan qaytarilayotganini bilamiz. Vatandoshlar orasida ham ular bor. 24 soat ichida, 48 soat ichida agar ahvoli og'irlashadigan bo'lsa, kasalxona ularni qaytib oladi degan bir qog'oz ham beriladi ularga va ko'plab hollarda bilamiz, bu bemorlar qaytib kelyapti kasalxonaga va o'sha yerda muolaja olmoqda. Endi so'nggi xabarlarga ko'ra Nyu-Yorkdan biz hozir manbalarimiz bilan ham gaplashdik. Qolaversa Nyu-Yorkdagi muxbirimiz Solih Yahyoyev ham bu borada ishlayapti. Izchil yana bir vatandosh vafot etgan koronavirus alomatlari bilan. Biz uning ism sharifini albatta aytmaymiz. 51 yoshli o'zbekistonlik, lekin ijtimoiy tarmoqlarda hozir ko'rdim uning kimligi muhokama qilinmoqda. Mayli, agar odamlar tanisa, u shaxsni biz hech narsa deya olmaymiz, lekin biz oilasining roziligisiz, qolaversa umuman ommaviy axborot vositasi sifatida shaxsiy ma'lumotlarni hurmat qilamiz va aytishimiz mumkinki, bu odam o'zbekistonlik, aytganimdek erkak kishi va 51 yoshda. Biz o'tgan hafta 2 vatandosh olamdan o'tgani haqida xabar bergan edik va ularning ikkalasi ham Nyu-Jersi shtatidagi qabristonga dafn etilgan. Bugun men muxlislardan tushgan qator savollarga javob bermoqchiman. Imkon qadar, ya'ni Amerika ovozi qanchalik o'rgangan bo'lsa, mana shu holatlarni yoki mana shu masalalarni, ulardan biri albatta tibbiy sharoit haqida. Endi tibbiy sharoitni Amerika ovozi o'z lavhalarida tasvirlab kelyapti. Iloji boricha kameralarimizni olib kiryapmiz kasalxonalarga va lavhalarimizni, dasturlarimizni kuzatib borsangiz, har kuni bu borada ma'lumot beryapmiz. Albatta birorta mamlakat, birorta kasalxona hozirgi ko'lamdagi pandemiyaga tayyor bo'lmagani aniq bu va hozirga kelib Qo'shma Shtatlarda ham xuddi boshqa mamlakatlarda bo'lgani kabi ko'p narsalar yetishmayapti va ularni yetkazib berish, ta'minot masalasi albatta qiyinlashgan. Lekin mana hozir aytganimdek, hukumat biz nimaki qilayotgan bo'lsak, bemorlarning manfaati uchun qilyapmiz, biz nimaki qilayotgan bo'lsak, mana shu talabni qondirish uchun harakat qilyapmiz deyapti. Amerikada sog'liqni saqlash sektori aksariyat hollarda xususiy va nohukumat
sektor. Shu bois ham hukumat juda ko'p muammolarni bu deylik o'sha kasalxonalarning egalariga, mana shu kasalxonalar tarmog'iga yoki tibbiy muassasalar tarmog'iga egalik qiladigan kompaniyalarga ag'darmoqda. Lekin Oq uydan biz deyarli har kuni eshitamiz, kasalxonalarga yordam beramiz, shtatma-shtat barcha talab qondirilmoqda deyishadi va albatta bemorlar, ya'ni koronavirus topilgan amerikaliklarga qarash, ularga xizmat ko'rsatish ta'minlanadi. Ya'ni sizning tibbiy sug'urtangiz bormi, yo'qmi, bu mamlakatda sizga qarashlari kerak va ko'plab shtatlarda agar noqonuniy, hujjatsiz muhojir bo'lsangiz ham ular bemorga qarayapti. Va ayniqsa Nyu-Yorkda, o'zi Nyu-Yorkda ijtimoiy himoya boshqa shtatlarga qaraganda umuman tibbiy xizmat ko'rsatish borasida ham ancha oldinda bu shtat va biz mana vatandoshlardan ham surishtirdik. Tibbiy sug'urtasi yo'q odamlarga ham g'amxo'rlik qilinayotgani haqida bilamiz. Endi muammolar juda ham ko'p. Agar birma-bir so'raydigan bo'lsangiz, biz hozir gaplashganlarning birortasi har jihatdan kasalxonalar bizni xursand qilyapti demaydi hech qachon, chunki bemor bu bemor, ya'ni uning muammosi bor va iloji boricha ko'proq muolaja, iloji boricha ko'proq e'tibor xohlaydi. Amerika ovozi bilan bog'langan ayrim vatandoshlar yetarlicha dori bermayapti yoki dori retsepti bermayapti, dori tavsiya qilmayapti deb ham noladi. Ya'ni doktorlarning, shifokorlarning ishiga aralashish juda ham qiyin. Yana bir savol, vatandoshlar orasida hozirgacha koronavirusga chalinganlar qancha bilasizmi? Albatta buni bilmaymiz. Endi biz nimani bilamiz? Amerikada har kuni qancha odam chalinayotganini, qancha bemor borligini, qancha odam vafot etganini, qancha odam tuzalgani haqida biz ko'ma-ko'p ma'lumot berib boryapmiz, lekin bemorlarni etnik jihatdan hech kim ajratayotgani yo'q. Masalan, birorta kasalxonaga yoki shtatga yoki tumanga murojaat qilsangiz, ular hech qachon mana shuncha rus yoki mana shuncha o'zbek, mana shuncha deylik arab vafot etdi deb aytmaydi. Biz bu borada nimaga tayanamiz? Vatandoshlarga tayanamiz. O'zimiz odamlar bilan gaplashamiz va mana Nyu-Yorkda biz o'tgan safar ham aytdik, kamida 50 ming o'zbekistonlik yashasa, biz hozir masalan o'nlab vatandoshlar bilan gaplashganmiz va agar ularning aytganlariga tayanadigan bo'lsak, ko'plab hollarda o'zbek oilalarida nafaqat bir kishi, balki bir necha kishi virusni yuqtirgan hollar bor. Chunki o'zbeklar bu juda muhim omil, birga yashashadi. 5-6 odam bir xonadonda, kelin, nevaralar, qaynona, qaynota ko'p hollarda va bir-biriga yuqtirish ehtimoli baland. Yana bir omil bu yerda ayrim vatandoshlarning o'sha simptomlarni seza olmagani va vaqtida o'zini tekshirtirmayotgani yoki o'zini o'zi davolashga harakat qilayotgani. Endi Nyu-Yorkda odamlar zich yashaydi, transportlar hamisha zich, yo'llarda odamlar ko'p, ya'ni tashqariga chiqsangiz odamlar sizga juda yaqin jismonan va agar Amerikada o'zi koronavirusga nisbatan e'tibor kech jiddiylashganini, ogohlik kech yuz berganini, ya'ni yuzaga kelib boshlaganini va umuman davlat ham bu borada sekin harakat qilganini hisobga oladigan bo'lsak, albatta nima uchun yuqtirganlar ko'pligini tushuna boshlashimiz mumkin. Ya'ni bu mana shunday madaniy faktorlar ham muhim rol o'ynaydi, madaniy ijtimoiy faktorlar. Endi O'zbekistonning AQShdagi elchixonasi va Nyu-Yorkdagi bosh konsulligi o'ynayotgan rol haqida ham ko'plar so'rayapti. Albatta bu og'ir damlarda o'zbekistonliklar, O'zbekiston fuqarolari, ayniqsa agar siz bu yerda vaqtincha bo'lib turgan bo'lsangiz, elchixona yoki konsullikdan najot so'rashga harakat qilasiz. Eslatib o'taman, masalan, Washingtondagi konsullik muayyan shtatlarga qaraydi, Nyu-Yorkdagi konsullik muayyan shtatlarga qaraydi. Siz yashayotgan shtat qaysi konsullikka kirishini saytga kirib bilishingiz mumkin. Kuni kecha O'zbekistonning AQShdagi elchisi Javlon Vahobov vatandoshlarga murojaat qilib mana shu kasallikdan vafot etganlarning oilalariga hamdardlik bildirdi va elchixonada operativ shtab ishlayotganini eslatib o'tdi. Ya'ni Washingtonda uning boshchiligida o'sha favqulodda vaziyat bilan shug'ullanayotgan, ya'ni Amerikada vatandoshlar qay ahvolda ekanini o'rganayotgan va ularni O'zbekiston bilan bog'lab turgan mana shunday bir hay'at bor hozir. Kuniga 24 soat, haftasiga 7 kun faoliyat yuritmoqda va Toshkent bilan bevosita aloqada.
va albatta ular har bir ma'lumotga ehtiyotkorlik bilan yondashadi. Men o'zim mana kuzatib turibman, Washingtondan har bir detalni o'rganib chiqishadi, kim qachon qayerda degandek. Va agar elchixona va konsullikning sahifasiga kirsangiz, bu shtab bilan qanday bog'lanish haqida ma'lumotlar bor. Biz vatandoshlarga mana shu ma'lumotlar bilan tanishishni tavsiya qilamiz. Va elchixona, konsullik o'tgan safar aytganimdek ham har bir masalani yechib bermasligi mumkin, real olib qaraydigan bo'lsak, lekin ular o'z vakolatlaridan kelib chiqqan holda va albatta o'z mas'uliyatlariga binoan vatandoshlar bilan muloqot qiladi. Vafot etganlarning jasadini vatanga qaytarish haqida ham ayrimlar so'rayapti, nima uchun O'zbekiston olib ketmayapti ularni deb. Lekin odatda bu ish bilan, ya'ni jasadni, mayitni vatanga jo'natish bilan shug'ullanadigan firmalar bor va ularga murojaat qilinadi. Buning o'z to'lovlari bor. Bu yerda endi konsulliklarning roli o'sha zarur hujjatlarni berish. Lekin bu jarayonni odatda mana shu firmalarni yollaganingizdan keyin ular olib boradi. Lekin hozir chegaralar yopiq ekan, qatnov yo'q ekan mamlakatlar orasida, bu ishni eplash deyarli mumkin emas va o'zi oldindan ham aksariyat hollarda vatandoshlar shu yerda dafn etiladi va ayniqsa hozirgi favqulodda vaziyat hukmron damlarda vatanga mayitni yuborish deyarli mumkin emas. Buni endi biz sizga shu real holatdan kelib chiqqan holda aytyapmiz va albatta o'z bilganlarimizga qarab javob beryapmiz. Ayni paytda O'zbekistonda bo'lib turgan Amerika fuqarolari yoki Amerikada doimiy yashash va ishlash huquqiga ega odamlardan tushayotgan savol, xo'sh, men agar 6 oydan ko'proq qolib ketsam-chi O'zbekistonda, meni Amerikaga kirgizishadimi qayta yoki jazolanamanmi deb so'rayotganlar bor. Birinchidan biz AQSh konsulligiga siz O'zbekistonda ekaningizni bildirib qo'yishni tavsiya qilamiz. Ya'ni konsullik ham shuni so'raydi sizdan, O'zbekistonda ekanligingiz, qanchadan beri u yerda ekanligingiz, elektron tizim bor, ular shunga qarab biladi. Ikkinchidan, hozir dunyo yopiq, chegaralar yopiq. Albatta sistema buni tushunadi, siz nima uchun O'zbekistonda qolib ketayotganingizni. Lekin men bugun ataylab 2 yurist bilan gaplashdim. Aynan immigratsiya sohasida ishlaydigan. Birini ko'plaringiz bilasiz, Mirakmali Niyozmatov. U Facebookda Uzbek Immigrant degan sahifani yuritadi. Tavsiya qilamiz bu sahifaga kirib turishni, chunki u yerda zarur ma'lumotlar bor. Uning va yana bir mutaxassisning eslatishicha, formalar bor maxsus. Siz agar Amerikadan borib O'zbekistonda hozir qolib ketgan bo'lsangiz va kela olmayotgan bo'lsangiz, tabiiyki mana shu formalarni to'ldirib qo'yishingiz kerak. Va yana bir muhim maslahat, sizning Amerikadagi hayotingiz qaysidir darajada davom etayotgan bo'lishi kerak. Ya'ni siz deylik ijara pulini to'layapsiz yoki qarzlaringizni masalan to'layotgan bo'lishingiz mumkin. Bank hisobingiz bor Amerikada o'z adresingiz bor, Amerika bilan bog'liq hujjatlaringiz bor. Ya'ni bular ham sizning Amerika bilan aloqangiz borligini, ya'ni siz mana shu jamiyatda yashashingizni isbotlab turadi. Mana shu jarayonlar agar to'xtab qolmasa, deyishdi bu yuristlar, O'zbekistonda yurgan deylik o'sha Amerika fuqarolari yoki bu yerda doimiy ishlab yashaydiganlar xavotir olmasligi kerak. Vizalar cho'zilgan avtomatik ravishda, bu borada O'zbekiston hukumati ham xabar bergan, Amerika hukumati ham o'ziga xos imtiyozlar beryapti. Kuzatib boring, biz mana shunday savollarga birma-bir javob berishga harakat qilamiz, lekin biz albatta o'z javoblarimizni mutaxassislardan olgan ma'lumotlarga asoslaymiz va albatta Amerika ovozi nimaniki o'rgangan bo'lsa shu paytgacha shunga tayanamiz. Biz barcha savollarga ochig'ini aytaman, javob bera olmasligimiz mumkin va ko'plab masalalar mavhum. Masalan, green karta masalasi. Biz bu haqda Amerika manzaralari dasturida ham to'xtalib o'tdik. Green karta lotereyasi o'ynalgan o'tgan yil oktyabrda. Xo'sh, uning natijalari chiqadimi? Bilmaymiz, chunki bu borada hali birorta yangilik yo'q. Agar hammasi joyida bo'lsa, may oyida chiqishi kerak lotereya
lotereya o'yini natijasi. Endi agar chiqmaydigan bo'lsa, bu haqda xabar hali kelgani yo'q va kutishga majburmiz. Va Amerikaga lotereya yutib kelishga harakat qilayotganlar albatta konsullik bilan aloqada bo'lishi kerak va ular sizga jarayonni tushuntiradi. Bilamizki, hozir konsullik vizalar bermayapti, konsullik to'liq ishlamayapti. Lekin agar siz bu jarayonni boshlagan bo'lsangiz, siz ulardan allaqachon eshitgan bo'lishingiz kerak. Ya'ni zarur ma'lumotlar qo'lingizda bo'lishi kerak. Oddiy maslahatimiz, ogoh bo'ling. Hujjatlar bilan shug'ullanayotgan bo'lsangiz, aynan o'sha deylik muayyan idora bilan bog'lanib ishni aniqlashtirishga harakat qiling. Hozircha shu, biz siz bilan aloqadamiz, kuzatib boring. Vaziyat har kuni yangilanib bormoqda va biz ham iloji boricha mana shu qaynoq nuqtalarda, masalan New Yorkdan, New Jerseydan so'nggi ma'lumotlarni sizga yetkazishga harakat qilyapmiz. Saytimizda hammasi va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Washingtondan men Navbahor Imamova. Omon bo'ling.